Bog'ot Nuri ishlatib yuribsiz? Assalomu alaykum. Shahid, ish yaxshimi? Rahmat. Siz yaxshimisiz? Bog'at takib g'oli bozorga keldim. Ha, uni kichkina g'allot ko'tarib yuribsizmi? Kichkina ku bular bitta. Ular kichkina o'g'on bilan pula olingan emas bular. Hang? Bular podarka bular. Ha, uchisini podarka oladi ekan bu. Qarang, bu ham podarka. Bu ham podarka. Ha, hammasi podarkami? Bu ham podarkaga bu. Ha, nerda bor ekan bunda Hali podarka mana- beradigan? Mening hali olib qo'ygan g'olimni ko'rmayapsiz. Ko'rmadim men hali. 5 millionlik g'oli olsangiz podarka. Ha. Podarkam beraman ekanlar bu yerda. Birinchi hozir podarkalarni chiqarib mashina yuklayacakman. Ha. Bu podarkada bu. Unda bizlardan ham olib boring unda. Xudo xohlasa hali bir siz emas. Ha. Bag'at tumani, Xorazm viloyati bo'yicha hammani taklif etacakman. Arzon yeri, zo'r yeri, skidkalar bor. Xudo xohlasa hozir ko'rasizlar, bu yerda hozir bir qator ko'rsatib beraylik. Xalqimiz ko'rsin, hali ko'pchilik bilmaydi ekan buni. Bag'at tumanida istiqomat qiluvchi fuqarolarimiz ko'pchilik bilmaydi ekan bu yerni. Yo'q. Bag'at ey. tumanidagi g'oli bozoring arzoni, zo'ri Xudo xohlasa Bag'atda. Demak, bir qator g'ollarni ko'rsataylik, keyin manzil aytaman. Bo'ldi. Sog' yo'llar bo'lsin. Aziz Bag'at Nuri kanali kuzatuvchilari, O'g'iz Zavod TV kanali kuzatuvchilari, Xudo xohlasa sizlar bilan bugun Bag'at tumanida ajoyib g'oli do'kon desak ham bo'ladi, g'oli zavod desak ham bo'ladi. Chiroyli do'konimiz ish faoliyatini yangi boshladi. Hozir men sizlar bilan yana Boburbek ukamiz bilan birgalikda narx navolarni, g'olilarning sifatlarini ko'rib chiqamiz. Boburbek uka, yangi ish boshlabsizlar, ishlaringiz o'ng'idan bo'lsin. Albatta Boburbek do'konimizga hozir girdik. Girganimizda girishdan oldin bir narsani aytib o'tamiz. Bag'at Nuri kanalimiz, O'g'iz Ravot TV kanalimizdan obunachilarimiz ko'rib, skidka bo'yicha geldik, Bag'at Nuri kanalida ko'rib geldik degan vaqtda qaytib beriladigan bo'lsa, sizning do'koningizni reklama qilamiz. Bo'ldi. Qilib beraverasizmi? Tamam. Sizlar kanalda ko'ramiz hammasini. Rahmat, salomat aziz. Kelishib Rahmat aziz obunachilar, e'tibor qildingizlar albatta savdo ishi payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamni davrida savdogarchilik buyurilgan. Aziz yurtdoshlar, savdogarchilikda halollik, birgaplik, to'g'riliq bo'lishi kerak. Shuning uchun Boburbek ukamiz ishlarini omad tilab bugungi video obzorimizni boshladik. Boburbek, shu g'alalarimizni endi o'zingiz ko'proq tushunasiz, shuni mutaxassissiz, danishtirib boraverasiz. Oldu, bularni açıp gösterimiz yine. Bular kalın sifatda 140 ming so'm. Kelinglar, qalinligini göstering. Dum qalin o'z bo'ladi bular. 140 dan kelishtirib beramiz buni. Keyin bunda bor. Bular 60-70 sotib o'tiribdilar, 50 ming so'm bizada. 50 ming so'mdan berasiz, 50 ming so'm. Bu ham qalin zo'r o'zini. Pilay pilay yo'q yine. Ish yapmadı. Bular ne? Bular bor. Bularimiz ne? Bular ham bu qizilvajimizni oqi bu. Qalin ekanligi. Qalin vaj bu. Sifatli. Ya Atatento dedilar-ku. Hı. Shu vajdandan bu yana. Dumzoq tushadi, spalni, dalanlar, zallar ham to'shab o'tmiz. Bular bor keyin. Bular 100 ming so'm. Bu qalin bo'ladi bu ham. Sifatli vaj bu. Keyin ipaklar bor. Keling, ipaklarni ham ko'rsating. Bu toza geldi bir bu. Bu ipak va yaldiratib turadi bu. Ipaklarni 120 dan beramiz bularni. Hammada 150 ming so'm, 160 ming so'm sotilib turibdi bu. 120'den. 120 ming so'm. Bundan ham kelishamiz hali. Kelaversinlar. Keyin bunda bayna. Bular ham 70lik vaj, bular ham qaytiladi. 70 ming so'mdan yana qaytaladi. Qaytaladi. Bunda yana 100 ming so'mlik. Ya bu qalin. Bu ham qalin machina. Ikkisini guli bir xil, lekin qalinligini solishtirib ko'raverasiz. Hang? Juvonini necha so'mda bo'laysan? Ha, bu g'ali 1 milliondan o'tar bu. Bu g'alimi? Ha, Bu g'alini xudo xolasa 700 ming so'm turishi. Lekin ha. 500 ming so'mga berib turibdilar. Yo'q ey. Kanal namına Xorazm viloyati Qoraqalpoq nereden kelsangizlar ham 500 ming so'm. Farqi yo'q. Qaysi nerdan kelsalar ham. Nereden kelsalar ham farqi yo'q. Buni ko'rib turibsizmi? Ha. Bu 900 ming so'm bizim buni. 700 ming so'mdan beradilar. Bag'at Nuri, men aldab turibsiz siz. Ya Daniyarbek ijtimoiy tarmoqni dunyo bo'yicha ko'radilar. Ha. Bu labz bo'lishi kerak. Bu aldatchi unchaki gaplar kerakmaydi. Bu haqiqiy asl savdo bo'ladi. 1 million 200 haqiqiy bahasi. Buni qalinligini ko'ring buni. Qalinligini. Buni qalinligini ko'ring. 1 milliondan. Ko'p odam kichkina deb o'ylab degandan beri kelaversinlar yana. 9 metrga 40 metr joyim menda g'alaba, barimiz sklad. Skladda xil g'alaba, bu yerda metrajlarimiz. Bular bayna. Suyaki. Bular ham 50 ming so'm. İpkalaj emas, qalin emas, palas emas, g'alina, utokli. Qaytib berganingiz 50 ming so'm. Tamam, bunu 50 dan beramiz. Suyaki. Bular ham o'zi qator Bularni bilan. geliştirib beramiz. Bu yerda 80lik ham bor, 75lik ham bor. Bularni kelishadi hammasi. Banda baynayimda ayteklarimiz bor. Aziz obunachilar, kuzatuvchilar, shu ipak g'olimizni ko'rgan bo'lsangizlar, yana Chisti firma g'olimizni 150-160 sotilib turgan g'olini 120 ming so'mdan qo'ydilar. Obunachilarimiz uchun hali yana kelishiladi. 120 ming so'mdan 150-160 sotilib turgan ipak. Aziz obunachilar, hozir bu yerda ko'rsatamiz desak, g'olilarni turi juda ko'p. Hozir oddiy bu yuqoridan birini tortib oldikda, uch g'olini sizlarga ko'rsataman. Qimmat g'olidan. ...170 ha? Aziz obunachilar, shu g'olimiz 170 ming so'mdan sotilib turgan g'olimiz 145 ming so'mdan qo'ydilar. Qimmat ining. Qalinligini Qalinligini ko'rsating, ko'ring. qalinlik. Qalinligini ko'ring buni. Yine shuni ochib ko'rasizlar, tegi ko'rsinmaydi. 170 ming so'm sotilib turgan g'olini 145 ming so'mdan qo'ydilar. Aziz obunachilar, e'tibor etasizlar. To'g'ri, ismi, metraj hammasidan boyna. Bularni 80 ming sotib o'tiribdilar. O'zimiz ham 80 dan sotganmiz. 65 ming, 60 mingdan kelishib beramiz qaytib. Endi bunday metrajdan ham ko'rsating. Qalonidan bor. Hammasi kelishilib beriladi. Aziz obunachilar, kuzatuvchilar, hozir g'olilarimizni ko'rib chiqdik. Aziz yurtdoshlar, obunachilar, savdomiz siz xohlagan usulda. Siz xohlagan usulda. Xohlang klik bo'lsin, xohlang plastik bo'lsin. Ha? Va xohlang bo'lib to'lalar, o'zlaringiz Boburbek bilan kelishaverasizlar. Ekranda telefon raqamini qo'yamiz. Aziz obunachilar, g'oli do'konimiz yangi do'kon. Albatta yangi do'konimiz arzon bahoda bo'ladi. Shuning uchun men sizlarga hozir adresini aytib o'tamiz. Aziz obunachilar, adresini aytib o'tadigan bo'lsak, Urganch Hazaris yo'li, Bag'at tumani GAIsi bor, GAI. Yangi ochilgan billur to'yxonamiz bor, shuning ro'parasida joylashgan g'ola do'konimiz. Aziz obunachilar, albatta Xorazm Qoraqalpoq bo'yicha dostavka bepul. Ekranda turgan telefon raqamiga murojaat qilasizlar. Savdomiz siz xohlagan usulda bo'ladi. Kuzatuvchilar, xudo xolasa yangi imoratlari do'shiman deb yurgan, g'olidan do'shiman deb yurgan yaqinlarimiz, aka-uka og'illarimiz bo'lsa, bemalol do'konimizga tashrif buyuraverasizlar. Albatta videolarimizni tarqatib qo'yinglar. Kim olacak bo'lsa, videoda ko'rib keldim, скидка bor desangizlar, albatta e'tibor, sotuvchilarimiz e'tibor qiladi. Sizning ko'nglingizni topib, xudo xohlasa, chiroyli uyingizga fayz qo'shib, sizlarning uyingizga chiroyli fayz qo'shadi degan umidimiz bor. Albatta videolarimizni kuzatinglar, yana hali davom qilamiz. G'olilarimiz hali yana yangi turlari keladi. Sizlar bilan birgalikda kuzataveramiz. Hammangizga katta rahmat. Bag'at Nuri kanalimiz, O'g'uz Ravat TV kanalimizni kuzatishda davom etinglar.